Assalomu alaykum qarindoshlar, Uyg'ur sog'lomlik kanaliga xush keldiңlar. Bugungi so'zlaydigan mazmunimiz qalqonsimon bezda masala borligini ko'rsatadigan alomatlar to'g'risida qisqacha to'xtalmoqchi. Qalqonsimon bez bo'lsa, kanayning oldi tarafi, ya'ni kekertakning ostiga joylashgan, ig'irligi taxminan 12 grammdan 20 gramm atrofigacha bo'ladigan, kengligi taxminan 2 cm, qalinligi 2,5 cm, egizligi bo'lsa 4 cm keladigan, ikki ajratma beziga tava bo'lgan bir a'zo. Qalqonsimon bez hormoni badandagi hujayralarning xizmatini ilgari suradi, butkul badanning metabolizmini tashiydi, ya'ni badanga kirgan oziqlikni energiyaga aylantirishda nihoyat muhim rol o'ynaydi. Qalqonsimon bez hormonining ishlab chiqarilishi bo'lsa, ming'adagi ming'a osti bezidan ajratib chiqarilgan qalqonsimon bezni qo'zg'atadigan hormon tarafidan kontrol qilinadi. Unda bo'lsa, qalqonsimon bez hormoni normaldan tuvan bo'lganda yoki normaldan eshib ketganda qanday alomatlar bo'ladi, bu to'g'risida to'xtalamiz. Navoda qalqonsimon bez hormonining ishlab chiqarilishi normaldan tuvan bo'lib ketsa, badan sovuqqa nihoyat sezgir bo'ladi, oson to'nglaydi, qalin kiyinib yuradi, odatda issiq yerlarni izlab yuradi, issiq oftob qolsa qoqilishni yaxshi ko'rdi, yoki bo'lmasa uyda parlarni nihoyat yuqori qilib ichilishni yaxshi ko'rdi. Uning qarim-qarshi bo'lganda qalqonsimon bez hormoni ko'p ajratib chiqilib ketsa, u chog'da badandagi hujayralar va a'zolarning xizmati ortib ketadi. Bunda vaqtda odam o'zini nihoyat oson ta'laydigan, nihoyat issiqdan qo'rqadigan, davomli salqin yana izlaydigan bo'ladi. Qalqonsimon bez hormonining ishlab chiqarilishi normaldan ko'p yuqori bo'lsa yoki bo'lmasa yuqori bo'lib ketgan chog'da qo'saq davomli ichib turadi, ishtahosi nihoyat ichilib ketadi. Ko'p tomoq yesimi, tomoq badanga singishga ulgurmaylam, ishtik sirtqa chiqib ketadi. Bu chog'da taratning cho'ng tarat qitim soni ko'p bo'ladi, ham ishchi davomli surib turadi. Bunda bo'lgan chog'da o'riqlab ketadi. Navoda qalqonsimon hormoni ishlab chiqarishi normaldan tuvan bo'lgan bo'lsa, odamning ishtahosi tutiladi, qavziyat bo'ladi, tomog'i ozlaydi, ham oz tomoq yeb turibmi, nihoyat samirib ketadi. Qalqonsimon bezning iqtidori tuvanlagan chog'da hormon ozliganda bo'lib, teri qurg'oq bo'ladi, andiga choch churik bo'lib oson tushadi, ham qoshmi uchib ketadi. Qalqonsimon bezning iqtidori yuqori bo'lib, ajratib hormoni ko'p bo'lib ketgan chog'da, bu chog'dami terilar nihoyat nepiz holatda qurg'oq bo'ladi, andikin choch inchikilab, bundan choch tushadi. Qalqonsimon bez hormoni ko'p bo'lib ketgan chog'da ruhiy jihatdan bearomlik his qiladi, oson jiddiylashadi, tashvishlanadi, oson achchiqlanadi, tushkunlik bo'ladi, ham muskullarini ojiz his qiladi, qo'llari davomli titrab turadi. Endi qalqonsimon bezning hormoni ishlab chiqarilishi tuvan bo'lgan chog'da odam o'zini nihoyat horg'in his qiladi, ruhiy tushkunlik ig'ir bo'ladi, diqqatini yig'olmaydi, asli tutish qobiliyatiga ta'sir ko'rsatadi. Endi yana bir xil alomat qalqonsimon bezning hormoni oz bo'lsa, yuz va ko'zning atrofi ishib turadi. Navoda qalqonsimon bez hormoni ko'p bo'lib ketsa badanda, ko'zdagi alomat ko'z doim ichishib, qurg'oq his qiladi, qizirib turadi ko'zning ichi, oson yashang'iraydi, andikin nurg'a bak sezgir bo'ladi. Ig'ir bo'lganlarida ko'z oldi tarafga po'ltiyib chiqib turadi. Bu
bu ko'zning ostidagi to'qilmalarning ishib qolish sababidan ko'z olmasini oldi tarafga ishtirish sababidan mushta bo'ladi. Әнден қалқансыман без гормонының төән болған чағда yürekning so'qish qitim sonini bek astlab ketadi. Odatda 50 dan 60 atrofida bo'ldi. Bu 50 dan 60 atrofida bo'lgan yurakning so'qish qitimi odatda nihoyat yaxshi chiniqqan tan tarbiyachilarning shunda ast so'qidi. Navoda chiniqmagan odam tuyuqsizdan yurak qitim soni astlab ketsa, u chog'da buningda balkim qalqonsimon bez hormonining ishlab chiqarish tuvalgan bo'lishi mumkin deb gumonlansak bo'ladi. Uning aksicha bo'lganda qalqonsimon bez hormoni ishib ketgan chog'da yurak davomli sep turadi. Yurakning qitim soni 100 ga yaqinroq yoki 100 dan ortiqroq bo'lib, yurak so'qib nihoyat rahatsiz his qildi o'zini. Yana bir xil alomat qalqonsimon bez hormoni ozliganda, bu qalqonsimon bez bu hormonni ishlab chiqarish uchun o'zini yo'g'ontib ishlaydi. Buni biz yerlik tilda poqoq deb ataymiz. Bunda qalqonsimon bezning o'zi normal, lekin yaxshi to'liq hormon ajratib chiqarolmaganligi uchun ham o'zini yo'g'ontib olgan. Yana bir qarshisi bo'lgan qalqonsimon bez hormoni ko'p bo'lib ketgan chog'da bu qalqonsimon bez bunda yo'g'on ishib ketmaydi, lekin bilinmagandek darajada ishlaydi. Bu vaqtda bunda ishsa bu ko'pincha shu o'sma bo'lish ehtimoli yuqori. Bu chog'da tekshirib davomli ishtik diagnoz qo'ymasa, u chog'da balkim rak kasal bo'lib yomon oqibat kelishi mumkin. Endi bu qalqonsimon bezning yana bir ayollarga ko'rsatadigan alomati bo'lsa, buning hormonning ko'p bo'lishida yoki oz bo'lishida ish kelsada hayizni qalaymiqonlashtirib o'tadi. Navoda yuqoridagi alomatlar ko'rilsa, shu qalqonsimon bezda masal bo'lish ehtimoli bor deb o'ylab, doktorxonaga berib tekshirtib ko'rib beqishinglarni tavsiya qilaman. Bugun buni qisqacha to'xtaldim. Inshaalloh kelar qatimda qalqonsimon bezning bu kasalliklarning sababi va davolash to'g'risida to'xtalamiz inshaalloh. Allohga omonat.